Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun kursimizning ikkinchi darsi bu isitma chiqishi. Demak, har bitta tirik jon bor ekan, yashayotgan, ularda o'sha tashqi muhit bilan o'zaro munosabatda bo'ladi va isitma chiqadi. Isitma chiqishi nima? Isitma chiqishida qanday yordam ko'rsatish kerak? Isitma chiqishida o'sha qaysi kasalliklarda kuzatiladi? Isitma chiqishida qaysi dorilarni berish kerak? Uy sharoitida bularni hozir ko'rib chiqamiz. Demak, onalar uchun eslatma, isitma chiqishi bu kasallik emas, kasallikning belgisi. To'g'ri va aniq diagnoz qo'yish va davolash uchun pediatr va zo'r shifokori ko'rigi shart. Bu birinchi navbatda. Keyingisi, qaranglar. Isitma chiqishiga sabab bo'ladigan kasalliklar bor. Bular ya'ni 6 oylikdan boshlab 4 yoshgacha bo'lgan bolalarda tishlarni yorib chiqishi. Ya'ni tishlari yorib chiqayotgan paytda ham isitma chiqadi. Bu holatda nima qilish kerak? Bu holatda hech narsa qilinmaydi. Faqatgina o'sha tish chiqishi uchun yordam beradigan holatda turli xil og'izga surtiladigan gellar bo'ladi. Shularni surtiladi. Bolaga tez-tez suyuqlik beriladi va 38 gradus Selsiusgacha bo'lgan holatda hech narsa berish shart emas. Keyingisi o'tkir virusli infeksiyalar. Bular bo'lishi mumkin gripp bo'lishi mumkin, bular bo'lishi mumkin koronavirus, rinovirus, har xil viruslar bo'lishi mumkin. Bu holatda ham bolada isitma chiqishi kuzatiladi. Keyingisi rinofaringit. Bu nima degani? Burun halqum, ya'ni burundan tomoqqa o'tadigan qismda yallig'lanish bo'lishi bu rinofaringit deyiladi. Lor kasalliklari shu holatdan isitma chiqiladi. Keyingisi stomatit. Stomatit kasalligi bu o'sha og'izga, shilliq qavatiga yoki tomoqqa turli xil virus yoki bo'lmasa o'sha zamburug' natijasida toshmalarning toshishi stomatitda ham isitma beradi. Bu holatda ham ko'zdan qochirish kerak emas. Keyingi gaymarit. Gaymarit nima degani? Lor kasalliklaridan o'sha yuqori jaf bo'shliq hisoblanadi, ya'ni ko'zni tagida bo'shliq bo'ladi. Shu bo'shliqqa yallig'lanishi bu gaymarit deyiladi. Bu holatda ham isitma beradi. Keyingisi adenidit. Bu o'sha bolalarda uchraydigan adenoid bezini kattalashib ketishi, bu burun halqumda bo'ladi. Bu haqida kursimizda davomida aytib o'tamiz. Adenoid nima, qanaqa bo'ladi, nima, hammasini batafsil to'xtalamiz. Keyingisi angina. Angina bu o'sha tomoqdagi bodonsimon bezlarning yallig'lanishi, infeksion allergik yallig'lanish hisoblanadi. Bu holatda ham isitma beradi. Bu haqida ham to'liq ma'lumotlarni kursimiz davomida aytamiz. Faringit bu o'sha tomoqning orqa devori, og'izda ko'rganimizda orqa devorida yallig'lanish bo'ladi. Bu holatda ham isitma beradi. Va yana quloqdagi kasalliklar. Quloqda turli xil tashqi, o'rta quloqdagi kasalliklar yallig'lanishlar isitma bilan ketishi mumkin. Laringit. Laringit o'sha bular o'sha yosh bolalarda kuzatiladi, ayniqsa 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda ovoz bo'g'ilishi, yo'talish, keyin isitma, shunaqa holatlar bilan ko'rsatiladi. Bu o'sha ovoz boylamlaridagi qismni yallig'lanish hisoblanadi. Bunda ham isitma bo'ladi. Keyingisi pnevmoniya. Pnevmoniya bu o'sha o'pkadagi to'qimani yallig'lanishi. O'pkadagi to'qimani yallig'lanishi, bular ham har xil turlari bor. Bunda ham o'sha yo'tal, isitma kuzatiladi. Bu holatda o'sha pediatr ko'rish kerak. Keyingisi bronxit. Bronxit o'sha tomoqdan keyin traxeya boshlanadi. Traxeyadan keyin o'pka. O'pkaga kirib ketadigan qism bronx hisoblanadi. Bu o'sha trubka shaklidagi mayda o'sha daraxtsimon qism hisoblanadi. Bunda ham agar shilliq qavatda yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, bu ham isitma beradi. Ko'rdinglar? Demak, isitma chiqishi bu kasallik emas, bu kasallikning belgisi. To'g'ri va aniq diagnoz qo'yish uchun va davolash uchun pediatr va zo'r shifokori ko'rigi shart. Endi o'zi isitma nima? Yana aytamiz. To'liqroq ta'rif beradigan bo'lsa, isitma organizmdagi o'zgarish jarayoniga nisbatan moslashish va himoya reaksiyasiga aytiladi. Ya'ni organizm aytyapti, mana isitma chiqyapti, organizmning qaysidir qismida yallig'lanish ketyapti. Ogoh bo'ling, organizm kurashyapti, organizmga cho'tta nitto deydi. Shuning uchun isitma bilan namoyon qiladi.
Bu reaksiya infeksiya yoki to'qimalarni parchalanish mahsulotlaridek kuchli taassurotlarga javoban tana haroratini ko'tarilishi bilan namoyon bo'ladi. Ya'ni boyagi organizmning qaysi qismida yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, o'sha qismda parchalanish ketadi. Parchalangan mahsulotlar miyaga, nerv sistemasiga borib aytadi, mana shu qismda yallig'lanish ketyapti deydi va organizm shunga mos ravishda javoban qismi chiqadi. Keyingisi mana qaranglar. Mikroblar va ular ajratadigan mahsulotlar, ya'ni mikrob piragenlar bir tomondan issiqlikni boshqaradigan nerv markazlariga ta'sir ko'rsatib, ularning qo'zg'alishiga sabab bo'lsa, ikkinchi tomondan oq qon tanachalarini, ya'ni neytrofillarni ta'sirlantiradi. Ular bunga javoban o'z mahsulotlarini ishlab chiqarib qonga ajratadi. Bu o'sha mahsulotlar piragenlar infeksiyaga qarshi faol kurashadi. Ya'ni qaranglar, qatta organizmning qaysi qismida, mana burundami, tomog'dami, o'sha bronxdami yoki o'pkadami yoki boshqa bir a'zodami yallig'lanish ketyapti, jarayon ketyapti va bu jarayon ketishi natijasida organizmda parchalanish ketyapti. O'sha parchalangan mahsulotlar hamda mikroblar yoki viruslarning mahsulotlari qonga chiqadi. Qonga chiqqandan keyin o'sha nerv sistemasiga borib ta'sir ko'rsatadi miyaga ta'sir ko'rsatgandan keyin organizm aqlli, o'zini o'zi himoya qilishi kerak va shunga yarasha tanani haroratini ko'taradi. Nimaga? Sababi immunitet organizmda tana harorati ko'tarilgandan keyin bizani himoya qiladigan askarlar bor. Bular leykositlar, limfositlar, neytrofillar deyiladi. Mana shularni askarlarni faol holatga keltirish kerak. Faol holatga keltirish uchun organizmda temperatura, ya'ni o'sha tana harorati oshishi kerak. Shu oshgan holatda ular tana harorati oshgandan keyin faol holatga keladi va faol holatga kelgandan keyin o'zidan o'qlarini tayyorlaydi. Ya'ni o'sha pistolet, avtomat, tank hammasini tayyorlab o'sha joyga boradi. O'sha qatta yallig'lanish ketayotgan bo'lsa, o'sha qismga boradi. Masalan, tomoqda yallig'lanish ketgan bo'lsa, o'sha qismga borib, o'sha qismda jang boshlanadi. O'sha mikrobga qarshi organizmning immunitetlari, askarlari jang boshlanadi. Shuning uchun o'sha qismda og'riq bo'ladi, shish bo'ladi, isitma. Shular o'sha shunga ketayotgan jarayonga organizm kurashishi uchun sharoit yaratib berish kerak. Bu sharoitlarni yaratish uchun o'sha bu mexanizm yaxshi tushunish kerak. Demak, xuddi shunga o'xshash virus infeksiyasiga javoban organizmda interferon ishlab chiqaradi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, interferon nima? Interferon bu o'sha oqsil hisoblanadi. Ya'ni oqsil o'sha virusga qarshi virusni o'ldirish uchun ishlaydi. Virus shunaqa narsaki, bu hujayraning tashqarisida, qonda emas, hujayraning ichida bo'ladi. Shuning uchun bunga qarshi, o'sha virusga qarshi berilgan dorilaringiz agar mana shu hujayrani qobig'idan ichkariga o'ta olmasa, bir tiyin foydasi yo'q. Shuning uchun chet elda rivojlangan davlatlarda virusga qarshi hech qachon dori bermaydi. Buni yaqqol misoli koronavirus. Agar shu koronavirusga qarshi qaysidir virusga qarshi dori ishlagan bo'lganida, bu o'sha Amerikasida ham, Yevropada ham odamlar o'lib ketmagan bo'lardi. Shunaqa dori yo'q bo'lganligi sababli o'sha olimlar faqatgina shu virusga qarshi vaksina ishlab chiqarishadi. Shu ya'ni organizmda sun'iy ravishda immunitet hosil qilish uchun vaksinani o'ylab topishadi. Bu ham 100% garantiya emas. Vaksina olgandan keyin organizmda immunitet hosil bo'ladi. Bo'ldi, boshqa bu virus bilan kasallanmaydi degan narsa fakt emas. Sababi mana har xil shtammlari bor. Har doim virus bu juda aqlli, har doim o'zgarib turadi. Shuning uchun hech qachon virusga qarshi mana bu dori ishlaydi, mana bu dorini bering, zo'r bo'ladi degan narsa bu xato. Ozgina yordam berishi mumkin, lekin 100% garantiya emas. Chunki onalar aytadi, keladi doktorga, mana virusga qarshi dori zo'r, qimmat dorini zo'r deb o'ylashadi. Bunaqa emas. Organizmning ichki
kurashuvchanligini kuchaytirish kerak, organizmni o'sha zakalat qilish kerak deydi ruschasiga, ya'ni chiniqtirish kerak va o'sha mana shu virus isitma chiqqan paytda, infeksiya bilan to'qnashgan paytda ozgina sharoit yaratish kerak, ya'ni dam berish kerak organizm, ko'proq suyuqlik ichish kerak bo'ladi shu holatlarni oldini olish uchun. Demak, mana isitmani iloji boricha 38 gradus Selsiyaga tabiiy usullarda foydalanib tushirish kerak. Bu nima degani? Aytdim-ku, organizm aqlli, organizm kasallik bilan kurashyapti. Isitma chiqqanda, demak 38 gradusgacha bu norma. 38 dan oshsagina har xil turli dorilardan foydalanish mumkin. Lekin 38 gradusgacha ko'proq suyuqlik berish kerak bolalarga. pH sistema deyiladi. Muhit ikki xil bo'ladi. Kislotali muhit, ishqoriy muhit bo'ladi. Shamollagan paytda o'sha har xil to'qimani parchalanganida kislotali muhit oshib ketadi. Ya'ni organizm sport bilan shug'ullanganda mushaklarda sut kislotasi yig'ilib og'riq beradi-yu, xuddi shunaqa mana shu bakteriya, viruslar bilan kasallanganda ham parchalanish bo'ladi. Badanim qaqshyapti, badanim og'riyapti, hamma yog'im, boshim og'riyapti deydi-yu, shu kislotali muhit bo'ladi. Shuni ishqoriy muhitga aylantirish uchun ko'proq suyuqlik berish kerak, hamda Orsa degan ichimlik bor. Bu kapelnitsani idishiga o'xshagan holatda bo'ladi. Bu O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Buning ichida tuzlari bor. Tuz har xil o'sha organizmni ishqoriy muhitga o'tkazadigan tuzlari bor. Shuni bersa bo'ladi. Tez beriladi. Buni masalan 100 ml ichsa, 500 ml suvni ichgandek bo'ladi. Yoki uyda o'zingizlar tayyorlashingiz mumkin. Masalan, tabiiy qatiq olamiz, ichiga ozgina tuz qo'shamiz, ozgina suv qo'shamiz va qoqirim qilib ko'p ichiramiz. Buning ichida ham organizm uchun kerak bo'lgan bakteriyalar bo'ladi va bu o'sha muhitni yaxshilab beradi. Keyingisi bola badanini iliq suv bilan artish. Hech qachon bolaning badanini spirtli mahsulotlar bilan, aroq bilan, spirt bilan artmanglar. Sababi aroq va spirt suvni o'ziga shimib oladi. Birinchidan, ikkinchidan o'sha teridan so'rilib jigarga boradi va jigarda intoksikatsiyadan kelib chiqadi. Agar bolada o'sha spirtni parchalanadigan ferment yetishmovchiligi bo'lsa, o'sha bolada xuddi ichib olgan odamda qanaqa toksikatsiya bo'lsa, xuddi shunaqa toksikatsiya kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun iliq suv bilan masalan qo'ltiqlarning tagini yoki bo'lmasa mana shu bukiladigan qismlari hammasini artib chiqish kerak bo'ladi. Yana ikkinchisi sovun. Oddiy sovunni suvda ko'pirtirib, ko'pirgan ko'pigini sursa bo'ladi badanga. Bu ham yaxshi yordam beradi bolani o'sha isitmasini tabiiy usulda tushirishga. Xo'sh, keyingisi, agar bemorda isitma bu usulda tushmasa va 38 gradusdan yuqori chiqsa, parasetamol yoki ibuprofen kabi dori vositalardan foydalanish mumkin. Yosh bolalarda, 3 yoshgacha bo'lgan bolalarda icha olmaydigan bolalarda ko'proq svechalardan foydalanadi. Bu dorilar bolani yoshi va kilosiga qarab berish kerak va dozasi shunga qarab tanlanadi. Chaqaloqlarda iloji boricha svechalardan foydalanish kerak. 3 yoshdan kattaroq bolalarda har bir kilosiga 10 mg dozada hisoblab suyuq yoki tabletka holatida berish mumkin. Lekin e'tibor beramiz, agar bola yosh bo'lsa va yutinishga qiyin bo'lsa, o'sha dorilarni tabletka shaklidagini maydalab suvga aralashtirib bergan yaxshi. Parasetamol yoki ibuprofen dorilarini foydalaniladi. Masalan 10 kg tana vazniga ega bolaga 10 mg dozada hisoblab ko'paytirsangiz 100 chiqadi. Masalan 100 mg bir martalik beriladigan doza. 3 yoshdan kichik bolalarga esa kilosiga qarab sefekon svecha qo'yish mumkin. Bu sefekon svechaning tarkibi ham parasetamol svecha qo'yish mumkin. Xo'p. Keyingisi eslatma. Isitma tushiradigan va og'riq qoldiradigan dorilarni iloji boricha 3 oylikdan keyin qo'llash tavsiya beriladi. Bir kunda 3-4 martadan ortiq mumkin emas. Isitma tushiradigan dori bir marta berilgandan so'ng ikkinchi marta berilguncha orasida kamida 6-8 soat o'tgan bo'lishi kerak.
och qoringa ichish og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Iloji boricha dorilarni, mana shu isitma tushiradigan dorilarni, og'riq qoldiradigan dorilarni och qoringa bermagan ma'qul. Sababi ichidan so'riladi, ichida har xil yara kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Shuning uchun uzoq muddat qo'llash va orasida tez qo'llash hamda och qoringa berish ozgina og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Xo'p, mana qaranglar, Panadol, bu Panadol tarkibida paracetamol, original dori, amerikanskiy bo'ladi. Buni o'sha tarkibida spirti va shakari yo'q. Iloji boricha mana shu isitma tushiradigan dorilarni tanlaganinglarda bolalarga tarkibini ko'ringlar. Spirt bormi yo'qmi, shakar bormi yo'qmi, shunga qarab beringlar. Va bu Panadol qulupnay ta'mli, qulupnayga allergiyasi bor bolalarga bermagan ma'qul. Va suspenziya shaklidagi dorilarni iloji boricha laringiti bor bo'lgan bolalarga bermagan ma'qul. Ularga ko'proq svechalar qo'llash mumkin yoki bo'lmasa tabletka shaklidagi dorilarni maydalab berish mumkin. Bolalarda har bir kilosiga 5-10 milligram dozada hisoblab berish kerak. Masalan, 10 kilogram tana vazniga ega bolaga 10 ga ko'paytirib 100 milligram. Kunlik dozasi 3-4 martadan oshmasligi kerak bu dorilarni va shifokor nazoratisiz 3 kundan ortiq qo'llash tavsiya berilmaydi. Shuning uchun endi bizni har doim kasallikni emas, organizmni davolash kerak. Shuning uchun har doim bolalarni isitmasi chiqyaptimi, 3 kundan ortiqmi, bolada ozgina holatlar yomonlashyaptimi, shifokorga olib borish kerak. Pediatr shifokoriga birinchi navbatda olib borish kerak. Undan keyin o'sha boshqa shifokorlar agar kerak bo'lsa, pediatr shifokor o'zi aytadi va boshqa shifokorlarga ko'rsatish kerak. Xo'p, mana sizlarga oson bo'lsin degan maqsadda bu paracetamolning dozasi o'sha Panadol, mana ko'ryapsizlar, har bir 5 millilitrida 120 milligram Panadol paracetamol saqlaydi. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda bola tana vazni kilogramda berilgan, mana 6, 8, 10 jadvalda va to'g'risiga mana bolaning yoshi. Masalan, 3-6 oylik yoki bo'lmasa 3-6 yosh va suspenziyaning dozasi millilitrda berilgan. Albatta ba'zi bir onalarimiz qiynalishi mumkin, bolani tana vaznini bilmasligi mumkin. Tana vaznini agar bilmaydigan bo'lsa, uni yoshi, oyligini biladi va shunga moslab qancha miqdorda mana berish. Bu bir martalik doza, bir marta beriladigan doza. Bir kunda 3-4 martadan oshmasligi kerak. Bu jadvalni ham o'zingiz uchun kasbiy qilib yozib olsangiz bo'ladi. Xo'sh, keyingisi mana ibuprofen ko'pincha bizani o'sha aptekada sotiladigan ibufenda suspenziya shaklida bo'ladi. Bu ham ko'ryapsizlar, bez safra и bez krasителей degan, ya'ni shakarsiz va har xil rangli vositalarsiz deyilgan bolalar uchun. Xo'p, bu yerda hozir bu dori haqida reklama ketmayapti. Просто sizlarni ko'zinglar oldingizga kelish uchun berilgan. Albatta har doim dorini sotuvdagi nomi bo'ladi. Masalan, ibufenda va tarkibidagi nomi bo'ladi. Tarkibi mana ibuprofen. Ko'rdinglar? Boya paracetamol tarkibi paracetamol edi, lekin sotuvdagi nomi Panadol edi. Shuning uchun e'tibor beramiz. Paracetamol yoki ibuprofen va chiqayotgan davlatiga e'tibor beramiz tanlayotganimizda va tarkibidagi qo'shimcha moddalarga. Masalan, har xil ta'm. Masalan, mana ibuprofen malina ta'mli. Kimdadir malinaga allergiyasi bo'lishi mumkin bolalarda. Shuning uchun bunaqa malina ta'mligini tanlamaysizlar. Boshqa bir holatda tanlaysizlar. Bu ham bolalarda har bir kilosiga 5-10 milligram dozada hisoblab berish kerak. Masalan, mana 10 kilogram bola bo'lsa 10 milligram ko'paytiriladi, 100 milligram beriladi. Kunlik dozasi 3-4 martadan oshmasligi kerak va shifokor nazoratisiz 3 kundan ortiq qo'llash tavsiya berilmaydi. Xo'sh. Keyingisi mana 3 yoshgacha bo'lgan bolalarda iloji boricha ko'proq svechalardan foydalaniladi. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda mana bu ham reklama emas. Bu paracetamol tarkibi paracetamol ko'rishingiz mumkin mana. Paracetamol tarkibi bu Sefecon sotuvdagi nomi. Oddiygina paracetamolni olishingiz mumkin.
lekin ko'pchilik biladigan nima deydi, svecha bu sifekon bo'lgan. Shuning uchun bu yerda endi oson anaqasi ustida berib qo'ygan, ko'ryapsizlar. 1 oylikdan 3 oylikgacha, 3 oylikdan 3 yoshgacha va 3 yoshdan 12 yoshgacha deb ko'rsatib qo'yilgan. Bu o'sha rektalniya qo'llaniladi va dozasiga qaraladi. Mana hozir xo'p, ko'rishingiz mumkin. Mana bolani yoshi, vazni va 1 martalik dozasi berilgan. Agar 1 oylikdan 3 oylikgacha bo'ladigan bo'lsa, mana 4-6 kilogramm 50 milligramlik svechani foydalanish mumkin. Agar 3 oylikdan 12 oylikgacha bo'lsa 100 milligramlik, 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lsa 100 milligramlikdan 1-2 marta foydalanish mumkin. 3 yoshdan katta bo'ladigan bo'lsa 250 milligramlikdan foydalaniladi. Buni ham o'zingiz uchun yozib qo'ysanglar bo'ladi. Demak, parasetamolning svechasi shunaqa dozada, shunaqa oylikda qo'llaniladi. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar ham bor. Agar ibuprofenga yoki parasetamolga yoki bo'lmasa har qanday yordamchi moddalarga yuqori sezuvchanlik, ya'ni allergiya bo'ladigan bemorlarda qo'llanmagan ma'qul, shifokor nazoratisiz. Bu dorilar nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlar bo'ladi. Boshqa nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlarga sezuvchanligi bo'lgan patsient degani bemorlarda qo'llash mumkin emas. Agar ilgari atsetil salisil kislotasiga yoki boshqa mana shunaqa dori vositalarini qo'llaganingizda, mana parasetamol yoki ibuprofen berdingiz, burni bitdi, burni oqdi, badaniga eshak yema deydi, mana toshmalar toshdi yoki bo'lmasa nafas qisib qolgan bo'lsa, shunaqa allergiya holatlar bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha qo'llashdan oldin shifokor nazorati bilan qo'llash kerak. Keyingisi, qo'llangandan keyin anamnezida mana shu dorilar qo'llashdan oldin so'raydi bolalardan. Bir xil bolalarda oshqozon ichida, oshqozon 12 barmoqli ichida yara kasalliklari bo'ladi va bu yara kasalliklardan shu dorilarni qo'llaganda, o'sha och qoringa boyitdik, och qoringa qo'llaganda qon ketish holatlari bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu dorilarni iloji boricha agar bolangizda oshqozon ichida muammo bo'ladigan bo'lsa, shifokor nazoratisiz qo'llamang. Keyingisi, og'ir jigar yetishmovchiligida, og'ir buyrak yetishmovchiligida, og'ir yurak yetishmovchiligida qo'llab bo'lmaydi. Pochkada, ya'ni buyrakda, jigarda yoki bo'lmasa yurakda har xil paroklar bilan tug'ilgan bolalar bo'ladi. Bularning hammasini shifokor pediatr bilan maslahat qilib keyin ko'rish kerak. Keyingisi, bosh miya tomirlarida va o'tkir qon ketishi bo'ladigan patsientlarda. Patsient degani bemor. Insult bo'lishi mumkin. Qon tomir devorlari o'tkazuvchanligi oshib ketadigan har xil gemorragik diatezlar deyapti. Bolalarda terisida ko'rganda qon quyilishlar bo'lib qoladi bir xil paytda. Shularga mumkin emas. Keyin og'ir suvsizlanish holatida. Masalan, bolada suv qusyapti, ichi ketyapti yoki bo'lmasa har xil terida quruq. Shuning uchun bunaqa holatda ham berish tavsiya qilinmaydi. Birinchi navbatda suyuqlik berasiz, badanni iliq suvlar bilan artiladi va undan keyingina bu dorilarni qo'llash mumkin. Bugungi mavzuimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. O'ylaymanki, hammaga manfaatli bo'ldi. Shu narsalardan unumli foydalaninglar. Ko'rib o'tasizlar, isitma chiqishi bu kasallik emas, kasallikning belgisi. Shuning uchun isitma chiqayotgan bolani pediatr hamda shifokor ko'rish kerak. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.